Bu mavzuda çeksiz onli davri kasrlarını qanday qilib oddiy kasrlarga keltirish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Sizlarga ma'lum 1 taqsim 3 ni 0 butun 3 3 3 va hokazo. Cheksiz onli davri kasr ko'rinishida yozishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa 1 bo'l 9 0 butun 10dan 1 1 1 va hokazo. Ya'ni cheksiz davom etadi bu yerda birlar. Cheksiz birlar bilan tuzilgan o'yinlar. Demak, cheksiz onli davri kasr ko'rinishida yozishimiz mumkin bo'lsalar. Endi shu savolni teskari savolni qo'yamiz. Qanday qilib cheksiz onli davri kasrini oddiy kasrga aylantirish mumkin? Bu yerda oddiy kasrni cheksiz onli davri kasr ko'rinishida yozishni ko'rdik. Odatda mana bu kasr quyidagicha yoziladi. 2 butun 3 qavs ichida 7. Ya'ni 7 cheksiz takrorlanib keladi. Yoki bo'lmasa ikkinchi misolda 2 butun 3 4 qavs ichida 6. Bu degani 6 cheksiz takrorlanib keladi. Davrda 6 bor, 6 cheksiz takrorlanib keladi. Mana bu misolda, uchinchi misolni ko'radigan bo'lsak, bu yerda 71 cheksiz marta takrorlanyapti. Demak, 2 butun 3 71. Ya'ni 71, 71, 71 takrorlanib kelyapti. Qanday qilib bu onli cheksiz onli davri kasrlarni oddiy kasrga aylantirish mumkin? Uni aylantirish qoidasi quyidagicha. Dastlab virgul va qavslarni e'tiborga olmasdan raqamlarni yozib chiqamiz ketma-ket. 2 3 7. Natijada 237 ni hosil qildik. Ayron. Endi qavsgacha bo'lgan raqamlarni yozib chiqamiz. 2 3. Ya'ni 23. Mahraj 9 va 0 lardan tuzilgan bo'ladi. Qavs ichida nechta raqam bo'lsa, shuncha 9 bo'ladi. Bitta raqam, bitta 9. Virguldan qavsgacha nechta raqam bo'lsa, shuncha 0 bo'ladi. 9 dan keyin shuncha 0 bo'ladi. Demak, virgul bilan qavs ichida orasida bitta raqam bor. Demak, bu yerda bitta 0 bo'ladi. Va shunday qilib, cheksiz onli davri kasrini oddiy kasrga aylantirishimiz mumkin. Endi buni hisoblab qo'yamiz. 237 minus 23 7 ayro 3 4 3 ayro 2 1 214 bo'lib 90. Shunday qilib berilgan cheksiz onli davri kasr 214 taqsim 90 ga teng ekan. Endi bu biz 2 ga qisqartirib qo'yishimiz mumkin. Qisqartirib olishimiz mumkin. Masalan, 2 ga qisqartirsak 107 bo'lib 45. Ko'rishga olishimiz mumkin. Xuddi shu qoidani quyidagi songa tatbiq qilamiz. Teng ikkinchi misolda virgul va qavslarni e'tiborga olmasdan shu raqamlarni ketma-ket yozib chiqamiz. 2 3 4 6 2346. Endi shu raqamlarni qavsgacha bo'lganini yozib chiqamiz. 2 3 4 234. Mahrajda qavs ichida bitta raqam bor, shu sababli bitta 9 bo'ladi. Virgul va qavs orasida ikkita raqam bor, shuning uchun ikkita 0 bo'ladi. 2346 dan 234 ayiramiz. 6 minus 4 2 ga teng. 4 minus 3 1 1 2112 bo'lib 900. Shunday qilib berilgan
12 asrını qarab görürsə yazışınız mümkün deyil. Üçüncü misal. Gördəxan, Gergul və Qavslarını etibar görməsdən rəqamlarını yazmışlarımız. 2, 3, 7, 1, 2371. Yəni, Qavs keçə borgən rəqamlarını yazmışlarımız. 2, 3, 23. Maxrajda Qavs içində 2 rəqam var. Demək, 2 də 9. Gergul və Qavs arasında Gergul-dan Qavs keçə 1 rəqam var. Yəni, bir tərəm olaraq. 8 4 Şunda yıqılıb, bir ligəm çəksiz 10 lidə vəkəsi bu dəyək səndə təyindir.